Pichoq qilinadi. Tabriklaymiz, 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 Mana olyapman, olyapman, Gulsur. Ma, Dilda boz, chiroyli qilib bu video. Qizlar, avvalambor Yangi yil bayrami bilan yana qaytadan tabriklayman sizlarni. 2026-yil hammamizga faqat baxt keltirsin, yaxshilik keltirsin, oilalarimizga tinchlik, qut baraka keltirsin. Nima niyat qilgan bo'lsak, mana shu buyuk niyatimizga yetaylik. Iloyim, hammamiz. Nima yaxshi niyat bo'lgan bo'lsa, mana shu buyilga Xudo bersin bizlarga. Ilohim, aytganingiz kelsin. Bizlarni eng sevimli, bizlarni eng yaxshi ko'rgan hamshiramizni bugun tug'ilgan kuni ekan. 8 yoshli ekan. Gulsara, mana shu fursatdan foydalanib, yangi yilni boshi bilan sizni mana shu tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga Alloh yetkazsin, bolalaringizni kamolini ko'ring. Hadicha bonuni to'ylarigacha boraylik biza, iloyim. Ilohim, ilohim. To'ylargacha yetkazsin bizlarni ham, sizni ham, avvalo o'zingizni. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga yeting. Xo'jayiningiz bilan qo'sha qaring. Xo'jayiningizni mana shu bu yerga kelib, yoningizga kirishlarini ham tilaymiz. Iloyim, baxtli bo'ling, hamma vaqt tatli. Mana ishlaringizda baraka, xayr tilayman, omad tilayman. Hamma vaqt yuzingiz yorug' bo'lsin, mana shu xalqni ichida, el yurtda, kollektivni ichida. Ilohim. Mana bu kollektivni nomidan. Yangi yil kaltaga yaxshi qilib Gulsur ichidagi ochib ko'rsat. Ichidagi ochib ko'rsat. Yana baraka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ana, Dilda boz, o, yaxshi. Xayrli bo'lsin, xayrli. Sho'xda. Buyursin, Qayta to'xtanglar, chiroyli. Gulsur opa, meni bilasiz-ku. Sig'mayapti buningizga. Ha, bo'ldi. Sig'masam unisi. Yaxshimisiz? O'zi o'shanga taqish kerak. Shohsaxon o'zi chiroyli. Mana shu yerda turib tabriklaymiz. Yo'q, ana. Xuddi bezab tashlaylik. Qanday? Xayrli bo'lsin, iloyim. Gulsur opajon, tabriklayman bugungi shukrona kuningiz bilan. Umringiz uzoq, rizqingiz butun bo'lsin. Ilohim. Единый opam, siz bilasiz. Mana shu yangi yil ilk kunlarda tavallud topgan kuningiz ekan. Umringizga, rizqingizga Allohim baraka bersin. Allohim bergan umringiz go'zal va solih amallarga to'la bo'lsin. Butun bo'lim umra, haj safarlariga borish nasib qilsin. Tabriklayman. Sog' bo'lsin, jonim o'zim. Rahmat, sog' bo'linglar. Soya, bir ikki og'iz gapirib yuboringlar. Ha, ikkovlaring nima qilinglar, to'xtatamiz. Iloyim, nima niyat qilsang, niyatlaringga yetgin. Bu yil o'tgan yil bo'lmagan ishlaring bu yil bo'lsin, iloyim. Nima niyat qilsang, niyatingga yet. Bolalaring huzurini ko'r, yuzlariga kir. Fozil kiysin. Fozil kelinlar, uni bo'lsin. To'q bo'lsin, hamisha shunday bo'lgin. Rahmat. Tabriklaymiz. Sanobar bilan ikki og'iz gapirib to'xtatamiz. Avvalo hammalaringni kirib kelgan yangi yil bilan tabriklayman. Yangi umidlar, yangi niyatlar bilan. Gulshorajon, tug'ilgan kuning, tavallud kuning muborak bo'lsin. Yangi yillarda yangi niyatlaring amalga oshsin. Farzandlaring baxtiga, hammamizni baxtimizga sog' salomat bo'lgin. 25-yilda ushalmagan orzularing 26-yilda ushalib, farzandlaring rohatini ko'rgan. Biz seni yaxshi ko'ramiz, kollektivimiz eng erkatoyi, eng anavi ajabsanda, sevimli qizisan. Foziljon kelib, o'sha qari bag'ring to'lib, 2026-yil to'y qiladi. Gapirish hojatda gapirish. Hamma gap gapirib qo'yadi. Gulsor opa, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 2025da ushalmagan orzularingiz 2026-yilda ushalsin. Sizga har doim omad va oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilayman. Kollektivimizdan bo'linmagan holatda shunday ishlar yurishlar nasib qilsin. Tabriklayman. Rahmat. Bo'lmasa to'xtatamiz, gaplaring bo'lmasa, qizlar. Hammalaring shunday tilanglarni tilaysizlar albatta. Kasallarimiz ko'paygan, bo'lmasa bittalab hammalaringga so'z berib chiqardik. Hammalaringga omad, qizlar, ketadiganlarga ham, kelganlarga ham. Rahmat. Yuzlaring yorug' bo'lsin. Charchamanglar, iloyim. Keng sabr so'layapti. Kelgan bilan tortishishlar kamayversin. Rahmat, sog' bo'linglar hammalaring. 26-yil Bir-birlaring qadrlaringga yetib. Sizlar bo'shmi bir? Mehr.